Nokia to'plarni tikish texniga keldik. Endi uyingizda turgan eski Nokialaringiz bo'ladigan bo'lsa, akkaladan bo'lsangiz, yangi Nokia aylantirib beriladi. Yoki bo'lmasa, yangi turdagi 2026-yilda moda aylanayotgan Nokialar narxi necha so'mdan bo'lib turibdi? Sizlar bilan birga danishamiz. Videoga bir like ni bosib, sifatli ham arzon Nokialarni qarab yaqinlansa, yarib turing. Assalomu alaykum Saurjon. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Obunachilarimizga necha yangi turdagi Nokia to'pi, shapka, ro'mollaringizdan bor. Rossiyskiy Nokianing bor turi keldi desam bo'ladi. Yumshoq xili, yumshoq emas xili, qattiq xili, ochilmaydigan ochiladigan xillari, qalfa o'xshagan xili, ya'ni o'shancha xili hammasidan boylab 15-20 xil shapkan turi keldi. Deyilsa qarab 800 ming so'mdan boshlanadi. 800 ming so'm boshsa arani 3 milliondan ketadi. Endi shapka misol 800 ming so'm desam bu mesni derdan tikilgan, kojasi ba'm arzon Nokia qo'yilgan. Misol belgisi eğer bir yakın görsen baş bu tureski zamus import değeri koyulgan. Bu 1 milyon so'm. Ola 1 milyon 800 ming so'm. 1 milyon 800 gelişip beradi yermanmi? Hammasini gelişip beradi. Buni yangi modalarning. Hammasidan bor. Bu yalnız boshima gitib turgan shapkadan şeylar. Ko'rdingizmi? Cho'tki narsa, yumshoqqina bor yo'qmi bilinmaydi. Narxi 2 milyon so'm. Qaytib beraman. Unda xalfadayimiz bor. Bu hozir cheyr oldu. O'zini o'rnini bermingatib brendini zo'r narsani. Aniq narsa. Ko'p odamlar mehrini qozonganda nima deydi ana shunday narsani. Narxi necha so'm? 1 milyon 600 ming so'm. Keras to'plar 2 milyon so'm. 2 milyon so'm. Endi savol berishlari mumkin. Masalan, men bu yoqda razmerlarni o'zgartirib bo'ladimi? Bor, razmerlari bormi? Razmeri bor. 2 milyon so'm bu. 2 milyon so'mdan. Xo'p, bu yon tomonda turgan banda o'shankalarimiz bor. O'shanka hamma razmeri bor. Ishlaram bir Nokia. Haqiqiy Nokia bilan. Aniqini, eng zo'ri. Yamoq yo'q. Mana o'shankani nima qilib, o'shanka 1,5 milliondan boshlanadi. 3 milliondan bu o'shankani bahasi. 1,5 milliondan 3,5 milliongacha. 3 milliongacha. 3 milliongacha, ha. Xo'p. Bunda ko'zliklarimiz ham bor. Shapka tikib ber desa, to'p tikib bersa, ko'zliklarni qo'yib tikib beradi. Zakaznoy. Ava. Bab tikamiz-ku, biz aslında tikamiz axir. Bu belki klientlar uchun qo'shimcha. Ko'p klientlar axir boshqa bajaringiz yo'qmi, boshqa rossiyskiy santimetrlaringiz yo'qmi deganlar uchun oldirib ko'pmizda. 24/7 liboy telefon etsalar, biz uydamiz. Shuning uchun men biz evvel bozora chiqqanmiz, lekin hozir bozora chiqmoqqa vaqt yo'q. Shuning uchun uyda yo'la ko'pmizda. Uydan ketib bilma, kreditlanmas uy yerganga. Nokia to'p bilan chiqadi, Nokia papa. Nokia to'p bilan mesela 1 milliondan boshlanadi. Buni ham arzara 1 million arzara kam bor. Sredniy yaxshisi 1 million 200 so'm, 1 million 300 ming so'm. 1 million 200, 1 million 300. Ava, yanımda derisi başını, ağa bir kiyamon kararlı. Ya bu derisinden başla. İna ne yaxshi ko'rsatsa bilinadi ham. İna arzon deydi. Arzon. Navsidan farqi bor? İna diyerini gördün. Diniq vajangim bor. Ava, ina misal 800 ming so'm, 900 ming so'm ortiq tikib beraman, lekin bu boshqa narsa. Bu qoni kamroq ekan buning. Ava, endi shuncha arzonni. Ina boshqa bu spesialniyaga adam klientlar uchun zakaznoy deydi mina. Shular uchun ko'pmiz. Ko'p ina ba'zilar o'zimga yaqqan o'zi xola men geldim desalar, Musa yashimajadan tikib beramiz. Ayollarimiz uchun ishlari bor. Ina Nokia ro'mollar bor. Ina eng yaxshini aytib turibman. Bu ham aytdim-ku, 1 million srednisi. 1 million so'm. Ava, undan yaxshisan bor, undan arzon ham bor. O'rtachasi 1 million edi. Ayollaringizga, onangizga ina sovg'a beraman desangizlar 1 million so'mdan hasad kiyib beradi. Ava, netsa tashlab bersalar ham ya dostavka etib ham chiqarib beramiz. Adreslarga keladigan bo'lsak, Urganch-Gurlan yo'lida joylashgan. Bu yon tomonimiz Mashin bozori qarab ketish, bu yon tomonimiz esa Avtodoroji tomondan kelayotganingizda Amina do'konining Perokroskasida o'ng tomoni uchun Gentralni aylanasiz. O'ng tomoningizdan 13 dona joy saynab do'kon adresi bo'ladi. Telefon nomerlar ekranda. Videoga bir like ni bosib, boshqa imkoniyatlarni yaqinlarga yarib qo'ying. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. 18 marshruti Dimning qatnaydi shu xatardan.